Assalomu alaykum, hurmatli musofirda yurgan akalarim, ukalarim. Yaxshimisizlar, tanijonlari sog'mi, omonmi? Mana kommentariyaga yozib o'tiradilarki, aka, ish vakansiyasidan chiqavering, ish vakansiyasidan chiqavering deb bizaga ko'p ish vakansiyalarimizdan to'lgan edi. Allohga shukr, o'zi yana kengaytirib o'tiribdi. Man ko'rsatib o'tirman, nima uchun to'lmaydi deganlarga kengaytirilgan holatlarni ko'rsatib o'tirman man. Mana o'zi sizlarga yana hozir разный bir разный o'zi ishlarni o'zi chiqarishga o'zi davom etaman o'zi sizlar uchun, подписчик larim uchun. Sizlardan bir iltimos faqat, mani ko'rib o'tirgan bo'lsangizlar, подписка, лайк, поделиться ni bosaveramiz. Bu bizda kanalimizda rivojlanishiga katta hissa qo'shadi bu. Sizlardan bir faqat iltimosimiz shu, sizlardan bepul лайк, подписка ni bosaveramiz. 5 ta 5 ta 10 ta do'stlaringizga поделиться qilaveramiz. Biz sizlarga yangi vakansiya chiqarsa yana davom etamiz. Xo'sh, bizaga бытовка ga ish vakansiyasi to'lgan edi. Hozir sizlarga не только бытовка, mana бытовка склад da yana kengaytirildi. Yana 15 ta odamga ish bor бытовка ga. Mana ishlari, mana hamma piramidalarga hamma narsasi taxlangan bularni. Bitta бытовка narsasi по размер aytilganda по размер emas kesilgan, poli по размер kesilgan, потолок i по размер kesilgan. Xo'sh, даже tomlari kesilgan. Mana o'zi kelishlaringiz mumkin. Mana shiferlari, mana bemalol girdagi shiferlari, mana bu tomlari bir-biroviga kiradi. Hammasi по размер kesilgan shiferlari, tomlari, va pol потолок lari hammasi по размер kesilgan. 15 ta vakansiya bor hozir бытовка склад ga. Aytilganday eng arzoni 8200 rubl. Bu yog'i 25 minggacha boradi. Faqat bitta narsaki, ishlab yurgan odam bo'lsa, xo'p, tushunsa, tushunchaga ega bo'lsa, kelib beri 2 kun ishlab ketish emas. Mana Allohga shukr, 200 ming, 220 minggacha oladiganlar bor mana bu yerda бытовка склад ga. 4 yil, 5 yil, 6 yildan beri ishlab o'tirganlar bor mana bu yerda бытовка склад ga. Hammasi Xudoga shukr, довольны beri. Mana havo ham уже yaxshi bo'lib qoldi. Xuddi aytganimday, не только man blogerman, mana o'zim ham mana shu yerda ishlayman, o'zim водитель man mana shu yerda, mana men formalari bilan turibman, mana ishxonani formasi bilan. Endi havo yaxshi bo'lgani uchun mana formani kiyib oldik. O'zim водитель man, mana mashinam, mana shu yerda, mana ana bu mani mashinam. Xo'sh, mana бытовка larni ko'ryapsizlar, qancha mana qator qilib tashlayapti уже bu yerda, mana 3 qatorlab, 4 qatorlab уже zabancha qilib terib o'tiribdilar mana bu yerda. Akalarim, ukalarim, yuragida o'ti bor akalar, ukalar bo'lsa, bemalol men o'zi tepaga qo'yaman o'zi начальник im nomerini. Bemalol telefon qilib, ish yuzasidan qanaqa hujjat, hammasini aytib eshitasizlar. Под Москва patent bilan oladi. Без patent olinmaydi. Под Москва patent hamma hujjatlari, удавление, труда договор bilan ishlagan bo'lsa, ИНН, СНИЛС lari hammasi четкий bo'lsa, patentlari vaqtiga to'langan bo'lsa, Rossiya territoriyasidan bo'lsa, bemalol kelishlari mumkin. Eng zo'r, eng yangi vakansiya Bafo Musofirlar kanalida chiqadi. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Mana бытовка ni man sizlarga обзор ini qilib berdim. Hozir ish yuzasidan man sizlarga yana hozir qolgan ishlarni ham o'zi videolarini qo'yib beraman man sizlarga. Xo'p, сварка chilikka bormi yuragida o'ti bor akalarim, ukalarim сварщик ka? Ha, yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Yoshi 18 yoshdan 40 yoshgacha bo'lsa olamiz. Undan ortig'i 45, 50 bo'lsa, 50 gacha ololmaymiz. Mayli, 45 gacha olishimiz mumkin. Undan ortig'ini yoshi chegaralab qo'yilgan bizaga. Xo'p, bizaga сварщик likka mana ish yana sizlarga pol avtomatga man sizlarni o'zi video davomida qanday ishlayapti, ularni ham qo'yib beraman. Pol avtomatga объем da. Xo'p. Bemalol mana ishlab o'tiribdi 5 ming, 6 ming kuniga ishlab o'tiribdi. 150 ming, 160 ming, 120 ming. Endi har bir qilgan ish uchun объем da u bemalol qilsangizlar bo'ladi. Xo'p, разнорабочий ga ish bo'lsa, разнорабочий ga ham ish bor. Hozir разнорабочий ga bizaga где-то bir 10 ta vakansiya bor. Разнорабочий ga. Разнорабочий 3000 rubldan smenasi. Smenasi 3000 rubldan bemalol kelishlaringiz mumkin. Xonalar aytiladi bizaga. Xonalar bor bizaga. 3 ta yotoqxonamiz bor. 3 ta yotoqxonamiz bor. Hammasi платный akalarim, ukalarim. 8000 rublligi bor. 5000 rublligi bor. 2000 rublligi bor xonalarni. Разный bir endi sharoitiga qarab. Endi 8000 rublligini man har bir videomga aytib kelyapman. Dushi, hojatxonasi, кухня si, ovqat qilib yeyishga sharoiti hammasi mavjud. 5000lik 2000likka hojatxonasi, кухня si, dushi общий, akalarim, ukalarim. Man sizlarga yana nima deyishim mumkin? Ha, мебельный ga kerak ishchi, yana пилорамщик kerak. Мебельный ga tushunadigan, размер ga kesib biladigan odam bo'lsa, unga ham ish o'rin bor. Mana sizlarga бытовщик, сварщик, разный рабочий, пилорамщик, mebelga mana bemalol kelishlaringiz mumkin. Ha, yana sizlardan yana bir iltimosim, telefon qilish vaqti 8 dan 8 gacha. Undan keyin telefon qilish shart emas, ko'tara olmaymiz. Men ham ko'tarmayman, начальник im ham ko'tarmaydi. Tepaga turadi man начальник im nomeri. Birinchi bo'lib ish yuzasidan o'sha kishiga telefon qilasizlar. 46 86, pastdagi 32 19 mani nomerim bo'ladi. Faqat tushunmagan joyingizni mandan telefon qilib so'rashingiz mumkin. Ish yuzasidan ishga qabul qiladigan odam mana shu tepadagi 46 86, ismi Lipo. Man sizlarga yozib ham qo'yaman. Вроде man sizlarga hammasini aytib bo'ldim. Akalarim, ukalarim, adresimiz o'sha. Под Москва, Щёлкинский район, деревня Богослова. O'zbekistondan прямо keladiganlar bo'lsa agar, mani kuzatib o'tirgan obunachilarim bo'lsa, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Tojikistondan, O'zbekistondan bemalol mana shu tepaga qo'yilgan raqamga telefon qilasizlar. Прямо o'sha yoqdan keladiganlarga registratsiyasiga, patentiga, hujjatlariga hammasiga yordam beradi. Bemalol ishni boshlashlaringiz mumkin. To ish boshlagancha ночь ga ishlab turasizlar. Yana nima deyishim mumkin? Shu gap, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kimga ish kerak bo'lsa, qiziqsa, bemalol tepadagi nomerga qilasizlar. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, pastdagi nomerga menga telefon qilasizlar. Men o'zim shu yerdaman. Sizlarga lokatsiya tashlash kerak bo'lsa, lokatsiyasini tashlab beraman. Kelasiz, o'zim kutib olaman mana shu yerda. Bemalol aka ukalarim kelib ishni boshlashlaringiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keling indi lezgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha sozatamiz. Keling indi lezgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha sozatamiz. Keling indi lezgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha sozatamiz. Erkalayin nigohimla sizni suyib, dilim yayrab boqsam husningizga to'yib. Erkalayin nigohimla sizni suyib, dilim yayrab boqsam husningizga to'yib. Munchalik noz arazingiz chetga qo'yib, munchalik noz arazingiz chetga qo'yib. Keling endi lazgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha sozatamiz. Keling endi lazgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha sozatamiz. Keling endi lazgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha sozatamiz. Ha Karimbay. Ha Karimbay. Ha Keramaddin. Bexabarsiz tugab borar madorlanim. Sizni ko'rsam qolmas dilda g'uborlanim. Bexabarsiz tugab borar madorlanim. Sizni ko'rsam qolmas dilda g'uborlanim. Shod etarman tegmas sizga ozorlanim. Shod etarman tegmas sizga ozorlanim. Keling endi lazgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha sozatamiz. Keling endi lazgi o'ynab hazatamiz. Istasangiz tong otguncha. Birga soz etamiz. Keling endi lazgi o'ynab raqs etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz. Keling endi olamdan xabar olgani, sho'rlik yurak dardiga davo bo'lgani. Keling endi olamdan xabar olgani, sho'rlik yurak dardiga davo bo'lgani. Lazgi o'ynab bemor yonida qolgani, lazgi o'ynab bemor yonida qolgani. Keling endi lazgi o'ynab raqs etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz. Keling endi lazgi o'ynab raqs etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz. Keling endi lazgi o'ynab raqs etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz. Yarjazada vaslingizga man intizor. Navolada aylasangiz bizni xushxon. Balki erta nasib etmas bizga didor. Balki erta nasib etmas bizga didor. Keling endi lazgi o'ynab raqs etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz. Keling endi lazgi o'ynab raqs etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz. Keling endi lazgi o'ynab raqs etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz. Istasangiz tong otguncha soz etamiz.